Mani auditoriyamda juda yam ko'p ayollar bor. Shular qatorida uy bekalari, dekretda o'tirganlar bor. O'zim uy bekasi bo'lsam, ovsinim dekretda, ishlamaydi hech qayerda, faqat uydalar. Shuning uchun hozir ularga Sitora opamni tanishtirdim va shu orada sizlarga ham aytib o'tib ketmoqchiman. Sitora opam NL kompaniyasini top liderlaridan va ularni o'zini komandasi bor. Shu komandani sizlarga taklif qilmoqchiman. O'zbekistonga NL kompaniyasi ancha oldin kirib kelgan va bu qonuniy, noldan boshlab turib, прям kartangiz bo'lsa agar, o'zingiz ko'rishingiz mumkin, noldan boshlab turib 100 dollardan va darajangizga qarab turib 1000 dollargacha oylik olishingiz mumkin. Sertifikatlari, hamma narsalari bor. Bemalol ishonib, именно ularga ishonib turib o'rgansanglar bo'ladi. Sizlarga u narsani sotmaydilar, rejalarni qanday o'rgatishlarini, hech narsani sotmaydilar, просто sizlarga ishni o'rgatadilar va komandalariga qabul qiladilar. Oyiga 100, balki haftasigadir 100, 200, 1000 dollargacha oylik topishinglar mumkin. Misol uchun, o'zlari uchta farzandni onalari, hech qayerda ishlamaydilar, faqat uyda o'tirib turib hozir 1000 dollarlik darajaga chiqqanlar, ya'ni lider bo'lganligi uchun oyiga 1000 dollar oylik oladilar. Shuning uchun, qizlarjonlar, agar sizlar ham uyda o'tirgan bo'lsanglar yoki student bo'lsangiz ham yoki dekretda o'tirgan bo'lsangiz ham yoki sizga qo'shimcha ish va pul kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu qoldirgan profilga, Sitora opamga yozib ishlasanglar va pul topsanglar bo'ladi. Qanaqa savollar bo'lsa, bemalol ularni profillariga murojaat qilib so'rasanglar bo'ladi.